2024 yilda ishlab chiqarilgan mashina chiqib qoldi zo'r holatda. Bu changanida hech shinara edi, shinara, kechirasizlar. Bu mashinani juda ham kam chiqadi, achchiqlangan kelmasin. 6000 dollarga berib yuboraman, yana kami ham bor deydi. 2024, 90 mingcham yuribdi, чехол taqilgan, ледолом qilingan, holati yaxshi mashina, hech qanaqa расход i yo'q, konditsionerlargacha bor. 2024, magnitofonlar qo'yilgan, hech qanaqa расход yo'q, olasan, просто minasan degan mashina. Sensor datchiklari, gazi ham bor ekan, metani ham bor ekan tagida. 2024, akamiz liniyada mingan ekan, holati yaxshi mashina, hech qanaqa расход i yo'q, olasan, просто minasan degan mashina. 6000 kami bor, plyus ozroq krediti bor. Telefon qilsalaring, kredit haqida ham ma'lumot berishadi. Bitta insonniki срочно pul zarur bo'lib sotilyapti, 6000dan ham tushib beraman deyapti, 2,5 yilcha kredit qolgan. Layk bosib, video tarqatib qo'yasizlar.